Bugungi kunda yer orbitasida 3 ta asosiy obyekt mavjud. Ularni hatto astronomiya va kosmonavtikadan yiroq bo'lgan insonlar ham biladi. Bu Oy, Xalqaro kosmik stansiyasi va Hubble kosmik teleskopi. Ko'pchilik odamlar uni kosmosdagi katta fotokamera deb o'ylaydi. Ammo ushbu noyob qurilma bilan ishlaydigan mutaxassislar uni samoviy observatoriya deb hisoblashadi. Hubble'ning fandagi o'rni bebahodir. Uning astronomiyadagi kashfiyotlarining to'liq ro'yxatini tuzib bo'lmaydi. Bugungi kunda koinot sirlarini yanada chuqurroq o'rganish, javobsiz qolayotgan minglab savollarga oydinlik kiritish, qolaversa koinot qaridan hayot izlari va boshqa tamaddunlar bilan aloqa o'rnatishdek ham xayoliy, ham hayotiy orzu-istaklarni amalga oshirish hamda ko'plab boshqa masalalar yuzasida ushbu kosmik teleskopga qayta-qayta murojaat etilmoqda. Demak, qadrli UsFakt kanalining aziz tomoshabinlari. Bugun biz Hubble kosmik teleskopining 30 yoshga to'lish munosabati bilan ushbu ajoyib kosmik qurilma haqida sizlarga aytib beramiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Orbital teleskoplar haqidagi dastlabki mulohazalar German Obertning 1923-yilda chop etilgan sayyoralararo boshqariladigan raketa asarida uchraydi. Biroq maqola shaklida bunday teleskop qurilishining muhimligini ilmiy asoslanishi astrofizik Lyman Spitzer tomonidan 1946-yilda nashr etilgan. Shundan so'ng dunyoning ko'plab olim va astronomlari kosmik kenglikda faoliyat yurituvchi teleskoplar haqidagi turli nazariy ma'lumotlari, o'z ilmiy farazlari va amaliy takliflarini o'rtaga tashladi. 1962-yilda Ariel loyihasi doirasida quyosh faolligini o'rganishga mo'ljallangan ilk kosmik teleskop samoga uchirildi. 1968-yilda esa NASA tomonidan uchirilgan OAO-2 teleskopi yulduz va galaktikalardan taralayotgan ultrabinafsha nurlarni qayd etib, 72-yilga qadar faoliyat ko'rsatdi. Mazkur muvaffaqiyatli vazifalar katta diametrli teleskop yaratilishiga turtki bo'ldi. 70-yillar oxirida NASA Hubble loyihasiga yashil chiroq berdi. Bo'lajak teleskop Edwin Hubble sharafiga Hubble nomi bilan rasman atala boshladi. Ushbu taniqli astronom va kosmolog o'z paytida koinotda boshqa galaktikalarning mavjudligini, koinotning kengayish nazariyasini tasdiqladi hamda nafaqat teleskopga, balki ilmiy qonunga o'z nomini bergan. Hubble qurilish ishlariga ko'plab kompaniya va tashkilotlar jalb etildi. Jumladan teleskopning eng muhim qismlaridan bo'lgan optik ehtiyot qismlarini tayyorlash va yetkazib berish shu sohada yetakchi hisoblangan Perkin Elmer kompaniyasiga topshirildi. Lockheed kompaniyasi esa kosmik qurilmani qurishga mas'ul bo'ldi. Lockheed kompaniyasi apparatni yaratishni 3 oyga kechiktirdi, ammo vazifani uddalay oldi. Perkin Elmer ishlari esa yomonroq edi. Kompaniya teleskopga asosiy oynani innovatsion texnologiya asosida yaratish ishlarini 1979-yilda boshlab, 81-yil oxiriga qadar ish olib bordi. Buni ortidan ular sezilarli darajada byudjetdan chiqib ketishdi. Bir necha yil mashaqqatli ishlardan so'ng qurilma 86-yilga tayyor bo'ldi. Texnik va moliyaviy muammolar sababli uchirilish muddati tobora kechiktirilib kelinayotgan loyihaning umumiy qiymati 1986-yilga kelib 1 milliard 175 million dollardan oshib ketdi. Tayyor qurilma orbitaga uchirilishi shu yilning 28-yanvardagi Challenger samo kemasining halokati sababli yana bir necha yilga qoldirildi. Bu vaqt ichida teleskop sun'iy ravishda tozalangan atmosfera muhitida saqlanib, buning uchun NASA har oy 6 million dollar miqdorda mablag' sarflagan edi. Loyihaning ortga surilgani bir tarafdan yomon bo'lmadi, chunki teleskop ilm-fan sohasidagi yangi yutuqlar bilan boyitilishiga xizmat qildi. Jumladan yanada samarali quyosh panellari, yengil va mustahkam himoya qobig'i, zamonaviy bort kompyuterlari va aloqa tizimlari bilan ta'minlandi. 1988-yilda Shuttle samo kemalari parvozi tiklandi va nihoyat 90-yilning 24-aprelida Hubble teleskopini Discovery samo kemasi yer orbitasiga olib chiqdi. Loyiha boshlangandan samoga uchirilganga qadar o'tgan 22 yildan ziyod vaqt ichida xarajatlarning umumiy miqdori 2,5 milliard dollardan oshib ketdi.
1999-yilgacha esa bu ko'rsatkich 6 milliard dollarlik ko'rsatkichni ham ortda qoldirdi. Biroq bu bilan muammolar tugagani yo'q. Parvozning birinchi haftasidanoq teleskopning optik tizimida turli muammolar yuzaga chiqa boshladi. Olingan suratlar yer sathidagi teleskoplar taqdim etgan tasvirlardan sifatliroq bo'lsa ham kutilganidek emas edi. Zudlik bilan ushbu muammo yuzasidan komissiya yig'ildi. Bir necha tekshiruvlardan so'ng o'ta aniq hisoblangan oyna noto'g'ri sayqalanganligi ma'lum bo'ldi. Teleskop oynasining chekkalari 2 mikrometrga tekisroq ekanligi aniqlandi. Bunday mikroskopik nuqsonning natijasida tom ma'noda rejalashtirilgan ishlarning aksariyati imkonsiz edi. Bu katta muammoni hal qilish kerak edi. Yangi oynani to'g'ridan-to'g'ri orbitada o'rnatish texnik jihatdan imkonsiz edi. Teleskopni tushirib, keyin uni yana olib chiqish esa juda qimmatga tushardi. Shuning uchun olimlar bu muammoning ajoyib yechimini topishga muvaffaq bo'lishdi. Ha, oyna haqiqatan ham noto'g'ri ishlangan, ammo xato juda yuqori aniqlikda bo'lgan. Kamchilik ma'lum edi, endi uni faqatgina qoplash kerak edi xolos. Buning uchun Hubble teleskopiga 2 oynadan iborat coaster deb nomlangan maxsus sozlash tizimi ishlab chiqarildi. Teleskopga ochiq koinotda texnik xizmatlarni ko'rsatish maqsadida 93-yilning 2-dan 13-dekabrgacha Endeavour Shuttle kemasida parvoz amalga oshirilib, 10 kun ichida teleskopning optik tizimi takomillashtirildi. Teleskopga tarixdagi eng qimmat ko'zoynaklar rolini o'ynab, oynaning defektini tartibga soluvchi coaster tizimi o'rnatildi. Ushbu ekspeditsiya ochiq koinotda amalga oshirilgan tarixdagi eng murakkab vazifalardan biri deya baholanadi. 1994-yilning 31-yanvarida NASA tomonidan vazifa muvaffaqiyatli yakunlangani va avvalgidan sifatli bo'lgan ilk tasvirlar olinganini e'lon qildi. Jami bo'lib Hubble teleskopiga xizmat ko'rsatish uchun 4 ta ekspeditsiya o'tkazilgan. Ulardan biri 2 ta parvozda amalga oshirilgan. Hubble 24-ga 7 real vaqt rejimida Maryland shtatining Greenbelt shahridagi boshqaruv markazidan nazorat qilinadi va boshqariladi. 30 yillik faoliyat davomida Hubble teleskopi 1.3 milliondan ortiq kuzatuvlarni amalga oshirdi. Ular ichida shu vaqtga qadar butunlay noma'lum va sirli bo'lib kelayotgan ko'plab yulduzlar, tumanliklar, galaktikalar va sayyoralar mavjud. Hubble'ning har oylik jo'natadigan ma'lumotlarning hajmi 150 gigabaytdan oshiq. To'plangan barcha ma'lumotlarning umumiy hajmi esa bugungi kunga kelib 150 terabaytni tashkil etmoqda. Har haftada Hubble yerdan 100 mingdan ortiq turli xil buyruqlarni qabul qiladi. Bular orbitada trayektoriya ko'rsatmalari va kosmik obyektlarni suratga olish bo'yicha topshiriqlardir. Qizig'i shundaki, Hubble yo'nalishni o'zgartirish va harakatni amalga oshirish uchun propellentlardan foydalanmaydi. Chunki bu moslamalar Hubble'ning optik oynalarini kir qilishi va keskin harakatlar natijasida uning hayotini kamaytirishi mumkin. Shuning uchun Hubble'da reaksiya g'ildiraklari ishlatiladi. Ular Newtonning 3-chi qonuni asosida harakatlanadi. Agar g'ildiraklardan biri soat yo'nalishi bo'yicha aylansa, Hubble soat miliga farqli ravishda aylanadi. Hubble'ning asosiy optikasida giperbolik shakliga egilgan, diametri 2.4 metr va o'rtasida teshigi bo'lgan doira ko'rinishidagi oynasi mavjud. Ushbu oynaning aksi yana bir kichik giperbolik oynaga yuboriladi. U esa o'z navbatida raqamlashtirish uchun mos yig'ilgan nurlarni birlamchi oynaning markaziy teshigiga yuboradi. Bunday teleskoplarda bilsangiz kerak, kameralarda bo'lgani kabi linzalar emas, balki ana shunday tizimlardan foydalanishadi. Hubble'dagi bu optika tizimi 30 yildan buyon o'zgarmadi. Faqatgina uni ishlatuvchi vositalar butunlay bir necha ekspeditsiyalar natijasida to'liq almashtirildi. Hubble'ning suratlari bu oddiy foto suratlar emas, chunki undagi ko'plab ma'lumotlar optik diapazonda mavjud bo'lmaydi. Ma'lumki, koinotdagi deyarli barcha obyektlar turli xil diapazonlardagi nurlarni faol ravishda tarqatadi. Hubble esa ularni qabul qilish uchun turli xil filtrlar va ko'plab qurilmalar bilan jihozlangan.
ranglarning boyligi yulduzlarning turli diapazonlarda taratayotgan nuri va ionlangan zarralariga bog'liq. Teleskopning ishlashiga juda ko'p vaqt, kuch hamda mablag' sarflandi va bularning barchasi hech bo'lmaganda atrofimizdagi olam to'g'risida biron bir yangi narsa bilib olish uchun qilingan edi. Misol uchun Hubble tomonidan olingan fotosuratlar orqali olimlar koinotning taxminiy yoshini aniqlashga, qora tuynuklar nazariyasini tasdiqlashga, yulduzlar va galaktikalarning kelib chiqish va o'lishini aniqlashga muvaffaq bo'lishdi. Ana endi keling birgalikda masofa va vaqt, tezlik hamda o'lcham g'oyalarini butunlay o'zgartirgan eng mashhur Hubble'ning fotosuratlarini ko'rib chiqamiz. Ajoyib fotosuratlar juda ko'p. Men faqat bir nechta eng mashhur va eng hayratlanarliklari haqida gapirib o'taman. Demak, Hubble o'zining eng mashhur fotosuratini 95-yilning 1-aprelda amalga oshirdi. Ushbu fotosurat yaratish usullari deb nomlanadi. Bu yulduzlar paydo bo'ladigan ulkan chang va gaz to'plamidir. Ular bizning sayyoramizdan 7000 yorug'lik yili masofasidagi uzoqlikda, Burgutlar tumanligida joylashgan. Bu Hubble'ning zamonaviy texnologiyalar va raqamli uskunalardan foydalangan holda deyarli 20 yildan keyin xuddi shu hududni qayta suratga olingan natijasi. Yaratilish ustunlarini infraqizil diapazonda olingan tasvir esa yulduzli fonni va ularning ichki tuzilishini ko'rishga imkon beradi. Mushukning ko'z buluti osmondagi eng mashhur va tuzilishi eng murakkab tumanliklardan biridir. 1994-yilgi Hubble rasmidan uning nosimetrik shakliga ega yorqin elementlarni ko'rish mumkin. 2014-yilda Hubble teleskopi o'z kuzatuvlar tarixida Andromeda galaktikasining eng yuqori sifatli fotosuratini olishga muvaffaq bo'ldi. Bu bizning somon yo'li galaktikamizga eng yaqin joylashgan ulkan galaktikadir. Katta ehtimol bilan taxmin qilish mumkinki, bizning galaktikamiz ko'rinishi Andromedaga o'xshab ketadi. ARP 273 bu bir-biriga yaqin bo'lgan galaktikalar o'rtasidagi aloqaning go'zal namunasidir. Birgalikda ular ajoyib gulni hosil qiluvchi suratni 2011-yilda insoniyatga sovg'a qildi. Sombrero yoki Embristor ajoyib galaktikasi Yerdan 28 million yorug'lik yili masofasida joylashganligiga qaramay, shunchalik yorqinki, u hatto uy teleskoplarida ham ko'rinishi mumkin. Hubble bu go'zallikni 2004-yilda namoyish etdi. Bu esa yulduz qoldiqlaridan hosil bo'lgan kapalak. Soatiga 1000 km tezlikda uchib, 20000 darajaga qadar qizigan gaz oqimlari kapalakning qanotiga o'xshaydi. 2009-yilda Hubble bunday suratni olishga muvaffaq bo'ldi. Bu hayratlanarli surat esa ko'p kunlik ekspozitsiyada olingan milliard yulduzli osmonimizning kichik bir qismidir. Hubble Deep Field deb nomlangan fotosurat astronomlar uchun katta ahamiyatga ega. Chunki bunday suratlar yordamida koinotning shakllanish jarayonini o'rganish uchun ishlatish mumkin. 2012-yilda Hubble uni qayta tasvirga oldi. Hubble Extreme Deep Field eng chuqur va tiniq astronomik tasvir bo'lib, misli ko'rilmagan 2 million sekundlik tortishish tezligida olingan. Unda 5500 galaktika ko'rsatilgan. Bu ajoyib fotosurat original o'lchamda Hubble veb saytida joylashgan va har birimizga bemalol osmonimizning 30 milliondan bir qismini ko'rish imkonini beradi. Hubble teleskopining koinotga chiqarilganiga 30 yil vaqt o'tdi. U o'z zimmasiga yuklangan vazifalarni deyarli ado etdi. Ilm-fan sohasiga eng ko'zga ko'ringan yutuqlardan biri sifatida insoniyat tarixida o'ziga xos o'rin egallagan teleskop afsuski 2030-yildan keyin o'z orbitasidan chiqib ketadi. Shu davrgacha teleskop bir necha bor modernizatsiya qilindi. Uskunalar tobora takomillashib bordi, ammo bu yaxshilanishlar asosiy optikaga taalluqli emas edi. Shuning uchun endi uning o'rniga eng so'nggi ilm-fan axborot kommunikatsiya texnologiyalari yutuqlarini mujassamlashtirgan yangi kosmik teleskop James Webb egallaydi.
Bugungi kunda butun dunyo olimlari va muhandislari ushbu yangi qurilmaga nihoyatda katta mehnat sarflamoqdalar. Gap so'zlarga qaraganda teleskopning umumiy qiymati bugun 10 milliard dollarga yaqinlashmoqda. Reja bo'yicha qurilmani orbitaga olib chiqilishi 2021-yilning mart oyida amalga oshiriladi. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, buni do'stlaringiz bilan bo'lishing. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyaga marhamat. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz bizning yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Siz bilan Usfakt kanalida kelasi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar.